Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tababat ixlosmandlari. Imam Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashni davom etmoqdamiz. Kechangi darsimizda fa harfini murch bilan tugatgan edik. Bugun 10 dekabr 2020 yil. Hozirgi qishda ko'proq har kun bo'lsa ham dars tayyorlashga harakat qilyapmiz. Inshaalloh Alloh taolo o'zi barakotli qilsin baxtlarimizni. Bugun qof harfidan boshlaymiz. Qiso bodring, rus tilida ogurets. Bodring sovuq va ho'ldir, 2-chi darajada. Uning eng yaxshisi yaxshilab yetilib pishganidir. Yetilgani. Demek xomi uncha yaxshi emas. U issiqlikni pasaytiradi. Ya'ni o'zi sovuqlik bo'lgani uchun issiqlikni pasaytiradi. U ancha yengil, xiyor degan naviga qaraganda ancha yengil. Buni ham demak turli navlari bor. U yaxshi peshob haydovchi vositadir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yaxshi yetilmagan xurmo bilan birga ushbu bodringni taomga qo'shib yeyishni yaxshi ko'rardilar, iste'mol qilardilar. Oyisha radhiyallohu anha mening onam deb aytib boshlaydilar, aytadilar, mening onam meni turli xil taomlar bilan taomlantirardilarki, shunga qaramasdan men baribir sira vazn olmasdim. Ya'ni juda ozg'in bo'lgan ekanlarki, normaga ham kela olmaganlar, to'lishmaganlar. Shundan so'ng menga ushbu bodring va yaxshi yetilmagan xurmolar bilan ta'minlashdi. Shunda men to'lib boshladim. Kerakli darajada to'lishdim, deydilar. Mana ozg'inlar uchun mana shu narsani tavsiya qilsak bo'lar ekan, xususan o'zimizga ham. Boshqa ma'lumotga qaraganda ushbu hodisa quyidagicha bo'lgan, deyiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mening ota-onamga taomimga bodring va mana shu yangi xurmo, hali yetilmagan xurmolarni berishni tavsiya qildilar. Shundan so'ng men vazn olib boshladim, dedilar. Bu ko'rsatadiki, inson vazni yetarli bo'lmasa, ayniqsa ayollarga ushbu tabobat tomonidan yordam berish kerak, deyilgan. Mana shuni Imom Suyuti rahimahulloh bodring haqida ushbu jumla bilan yakunlabdilar. Bodringni haqiqatdan juda suvli peshob haydovchi, ishtahani ochuvchi salat tarzida iste'mol qilamiz. Uni hattoki o'sha kesib turib po'stloqlarini ayollar yuzlariga surishadi ham, kosmetologik nuqtai nazardan yuzlariga ifloslikni ketkizib, yoshartirib, chiroyli qiladi, vitaminlarga boy, mikroelementlarga boy. Ko'plab boshqa xususiyatlari ham bor. Muhimi mana, demak, semirtirar ekan o'sha xurmolar bilan iste'mol qilinsa. Keyingi mahsulot bu qar deyiladi arab tilida, oshqovoq yoki qovoq, rus tilida tikva. Qar arab tilida ekan. Oshqovoq haqida yozar ekan muallif Alloh taoloning Qur'oni Karimdagi Yunus alayhissalom haqida hikoyasini keltiradi. 37-chi suradan, Soffat surasidan 146-chi oyatini keltiradiki, unda va uning ustiga qovoq daraxtini o'stirib qo'ydik, dedi Alloh taolo. Ya'ni o'sha Yunus alayhissalom baliqni qornidan chiqqan paytda o'sha ustiga xasta holatda yotsa ham
kasallik ziyodalashishi mumkin bo'ladi. O'shaning uchun ochiq maydonda behush yotgan Yunus alayhissalomni ustlariga yaproqlari katta bo'lib soya qilib turadigan qovoqni o'stirib qo'ygan bo'ladi. Qovoq o'sgan joyda pashsha chivinlar ham kelmaydi. Bu o'sha Alloh taoloning bir tadbiri edi. Mana shu jihatini keltiradilar muallif va davomida oshqovoq mizoji sovuq va ho'l ikkinchi darajada dedi. U insondagi xilqlarni mo'tadillashtiradi. Mo'tadilligiga olib keladi. Uning hazm bo'lishi uchun ko'p vaqt kerak emas. Ya'ni oz muddatda yaxshi hazm bo'lar ekan. U yo'talda yengillik beradi va isitma qilgan inson uchun eng yaxshi taom hisoblanadi. Mana yo'talda bu oshqovoqdan foydalanishimiz mumkin ekan. Isitmada foydalansak bo'lar ekan. Bu jihatlarini albatta inobatga olsak yaxshi bo'ladi. Muslimdan kelgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam quritilgan qovoqni yaxshi ko'rardilar deydi. U shuningdek Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni aytdilar, ular qovoq bilan taomlansinlar. Zero u insonning zehnini, aqlini, o'sha miyasini rivojlanishini faollashtiradi, deydi. Oysha radhiyallohu anho aytadilar, kishilarki yasmiq bilan oshqovoqni iste'mol qilishsa, ularda yurak kichrayib biroz va jinsiy quvvati oshadi, deydilar. Agar qovoqni nordon, anor bilan va totim bilan qabul qilinsa, u safroni hosil bo'lishiga olib keladi, deydi muallif. Mana bildikki, hadislarda ham kelgan insonning aqliy faoliyatini, zihnini oshirar ekan. Oshqovoqdan biz farzandlarimizga ham berishimiz mana shu jihatdan foydali. O'zimiz uchun ham. Va yana bildikki, uni yasmiq bilan iste'mol qilinsa, jinsiy quvvatni oshirar ekan. Safroni hosil qilish uchun esa nordon anor va totim bilan iste'mol qilish tavsiya qilinar ekan. Shu bilan muallif tibbi nabaviy oshqovoqni mavzusini yakunlagandir. Hozirgi zamonaviy nuqtai nazardan mana bizda tibbiyot akademiyasida har yili qovoq sayli bo'lardi. Oshqovoq iste'mol qilish bo'yicha turli tuman pishiriqlar tayyorlanardi. Oshqovoq juda foydali. Ayniqsa uni urug'idan olingan yog', hattoki mana yosh bolalar uchun gijjalarni tushirish uchun foydalaniladi. Hazmi yaxshi, mana xolesterinni oshib ketgan ateroskleroz va boshqa ko'plab kasalliklarda, qand kasalligida ham juda foydali deyilgan. Xususiyatlari zamonaviy tibbiyotda ham, xalq tabobatida ham keng. Biz mana tibbi nabaviyda kelgan ma'lumotlar bilan qo'shimcha asosiy aytilgan narsalarni, hadislarda kelgan narsalarni ko'rib o'rganmoqdamiz. Keyingi mahsulotga o'tamiz. Bu qartas, rus tilida tsinovka deyilgan. Tsinovka bu xuddi kiyizga o'xshagan, buyraga o'xshagan bir qamishdan tayyorlangan to'qilgan to'shakcha. Endi uni turli xil qamish va unga o'xshash boshqa mahsulotlardan ham tayyorlasa bo'ladi. Bu yerda aynan oldin ham bu haqda bir suhbat yuritgandik. Ayniqsa papirus haqida suhbatlashganimizda mana shu vaqtda muallif ham boshidayoq aytmoqda. Al Muvaffaq Abdullatif aytadilar, papiruslu buyralardan tayyorlangan dorivor vositalar bor, deydilar. Jolinus ushbu buyrani, qamishdan bo'lgan mahsulotni qon to'xtatuvchi vosita ro'yxatiga kiritgan va aytganlarki, u ichak yaralariga yordam beradi. Mana demak, ba'zi kasalliklar bor, mana shunday ichak yaralari borki, davolash qiyin. Jolinus bu kasallikda mana shu qamishdan bo'lgan buyra
yordam beradi va qon to'xtatuvchi vosita ekanligini o'sha milodimizdan avvalgi zamonlardayoq aytgan ekan va buni Imom Suyuti keltirmoqdalar. Papirus haqida biz ba harfida aytib o'tgan edik deb shu yerda yakunlaganlar gaplarini muallif. Keyingi mahsulotga o'tamiz va nihoyat qustga keldik. Bu ham xuddi qora sedanadek mashhur va muhim bo'lgan eng ajoyib mahsulotlardan, Allohdan bergan bizga bir ne'matlardan biri deb boshlayman. Ushbu qustni kostus deb ruslar aytadi. Qustal hindi deyishadi bizda. Qust endi qustal hindi deyilishiga sabab Hindistonda asosan yetilgan o'sha paytda Arabistonga dengiz orqali kelgani uchun uni qustal bahriy ham deyishgan va ta'mi shirin bo'lgani uchun uni ham qustal bahriyni yana shirin qust ham bor, achchiq qust ham bor va qustal bahriy degan turi ham bor deyilgan. Endi umumiy ma'lumot aytib o'tdim. Ularni o'zaro demak rangi, holati, xususiyatlarida farqlari bor. Bu haqda yana xush hali aytamiz. Demak, tibbi nabaviyda keladiki, qust issiq va quruq ikkinchi darajadagi mahsulot deydi. U turli shol kasalliklarida, paralichda yordam beradi. Urug'ning ishlab chiqilishini ta'minlaydi va kulvor ilonning chaqishida zaharga qarshi antidot hisoblanadi. Противоядие при укусах гадюки. Mana shu ilon chaqqanda eng yaxshi vositalardan biri ekan, mana bildik. Mana bilmay qolamiz ba'zida ilon chaqqanda nima qilishini. Mana shuni zaharini kesadigan narsa qust al-hindi ekan mana. Ayniqsa bu kulvor ilon ham o'zimizda uchraydigan zahri yomon bo'lgan ilonlardan. Ya'ni insonga katta zarar, qattiq demak chaqish zahri kuchli bo'lgan ilonlardan. Vdihanie его борется с катаром. Катар o'sha balg'amli yo'tallar va uni maz ko'rinishi, shu majun shaklidagi ko'rinishi turli xil og'riqlarda, ayniqsa biron joyda nerv tolalaridan bo'lgan, mana bel oyoqlarda radikulopatiya deymiz, mana shunaqa og'riqlarda ham foydali ekan. Yallig'lanish, shamollashlarda kataralne yevlenye deb shundan olingan, katar deyiladi. Kataral o'zgarishlar nafas yo'llarini shilliqlari, balg'amlari ko'chadigan kasalliklarda demak qust foydali ekan. Mana birinchi abzatsni o'zida uning asosiy xususiyatlari keltirilmoqda. Ayniqsa nafas yo'llari kasalliklarida juda foydali ekan. Zaharlarni kesuvchi, urug'ni ko'paytiruvchi, mana shollikda foyda berar ekan, demak asab tolalari uchun foydali ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kun aytdilar: "Hijoma va qust bilan davolaningizlar. Hijoma va qust bilan davolanish juda foydali", dedilar. Ushbu hadis Imom Buxoriydan kelgan. Mana bu hadisda ham hijomani, qon chiqarishni, qortiq va uni boshqa turlari bo'lsin, umuman qon chiqarish usuli va qust eng foydali davo usullaridan ekanligini aytmoqdalar. Shuningdek, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam skarifikatsiyani bilan birga qustni keltirmoqdalar foydalanishni. Unda katta bir sir bor dedi. Skarifikatsiya mana shu tilish, kesib hijoma qilish va qustni keltirmoqdalar. Bunda katta bir sir bor, kichik katta bo'lmagan bir sir bor. Agar kesik mana shu o'tkir tig' bilan kesilgan joy qonagandan keyin unga qust bilan ishlov berilsa, surilsa terida chandiq qolmaydi dedi. Mashalloh. Mana qarang, biz ba'zida o'ylaymiz, bir joyimizni kesib qo'ygan bo'lamiz yoki hijoma qilamiz yoki boshqa usullardan so'ng shu yerda shiram, ya'ni chandiq qolmasa, chiroyli bitsa, kosmetik chiroyli bo'lsa deymiz. Mana buni tibbi nabaviyda qust bilan mana shu chandiqni hosil bo'lishini oldini olib chiroyli bitishiga bir ishora. Biz uchun bir yangilik desak ham bo'ladi.
Biz odatda çanda hosil bo'lmasligi uchun ko'pincha bodom moyidan foydalanardik. Mana bu yerda qustdan ham foydalanishimiz mumkin ekan. Mana shunda tabobatning mo'jizasi yotadi, deydilar. Ajib. Bu ham bir mo'jizaviy narsa. Ya'ni o'sha joyda chandiqlari hosil bo'lmasligi uchun tig'ini izi chiroyli bitishi uchun qustdan foydalanish kerak ekan. Agar terikda chandiq hosil bo'lsa, u ko'pincha leykodermiyaga va vitiligoga aylanib ketadi, deydi muallif. Bu teri kasalliklari bilamiz, mana vitiligoda oq dog'lar hosil bo'ladi. Leykodermiya ham bu bir terining noodatiy bir o'zgarishi, uni ko'proq onkologik nuqtai nazardan yomon bir hosila tez ko'payishga aylanib, yaxshi bo'lmagan bir teri hosil bo'ladi, oqargan. Tabiiyki, bu ko'pchilikka yoqmaydi, bu holatlar. Va buni ehtiyot choralarini ko'rish kerak bo'ladi. Va mana shunda qon chiqarishda ushbu vosita eng ishonchli vositalardan, deydi. Qust shuningdek Hind aloesi degan nom bilan mashhur, deydi. Hind aloesi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni xuddi shunday nomlar edilar va aytardilarki, qustni davolashda qo'llangizlar, zero u ko'plab foyda keltiradi, degan ekanlar. Jobir roziyallohu anhudan keltirilgan voqeada shunday keltiriladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni Oysha roziyallohu anhu Oysha onamizni chodirlariga kirdilar, xona naqalariga, yonlariga. Alloh o'zi Oysha onamizdan rozi bo'lsin va ko'rdilarki, bir bolachani uning burnidan qon oqar edi. Va u zot so'radilar, nima bo'ldi unga? Ular javob berishdiki, darhaqiqat bu bolada bir kasallik bor ekan, uni nomi al-g'udra dedilar, deyishdi. Va shunda u zot aytdilarki, bu yerda rus tilida pozorvam degan, ya'ni uyat yoki sharmanda, yo bo'lmasam to'g'ri kelmaydi bu, bunday bolani nobud qilasizlar-ku, bolani nobud qilmanglar. Qancha vaqt davomida bu bolada bu al-g'udro kasalligi bor, bosh og'rig'i qachondan beri, deb so'raydilar. Ya'ni Alloh rahm qilsin sizlarga, bu qachondan beri bunday kasal, degandek. Shundan so'ng u zot Hind qustini, ya'ni qustal hindiyni oldilar, kukun holatigacha maydaladilar va uni bolaning burunlariga qo'ydilar. Va Oysha onamiz aytadilarki, mana shu narsani qilishni davom etishni aytdilar. Biz davom etdik. Oyshaga aytdilar, shuni shunday davom etinglar, deb. Va bola tuzaldi, shifo topdi. Ba'zi odamlar bunda, ya'ni tilishda shifo bor, deyishadi, deb yakunlangan ushbu hikoya. Ya'ni oxiridagi jumlada skarifikatsiya, ya'ni mana shunday tig' tegib tilishda foyda bordir, shifo bir foydasi bordir, deb qo'shimcha qilinmoqda. Yuqorisida esa mana shu al-g'udra kasalligida demak qust foyda bergan. Al-g'udra bu bolalarda uchraydigan laringotraxitga to'g'ri keladi. Larings o'sha mana bu bizda yana anginaga ham buni to'g'rilasak bo'ladi. Bolalarda ko'p uchraydigan tomoq og'rig'i, halqum, hiqildoqdan o'tib mana traxeya boshlanadi, keyin bronxlarga o'tadi. Mana shu umumiy nafas yo'llarining yallig'lanishiga nisbatan laringotraxit, laringobronxit degan tashxislar qo'yiladi. Mana shunga to'g'ri keladi va bu kasallikda yuqori nafas yo'llarini laringit bo'lsin alohida
traxeid bo'lsin alohida, bodomcha bezlarining yallig'lanishi bo'lsin, angina. Mana shularda juda foydali ekan. Davomida mana o'zi davomida kelibdi, hali o'qimagan ekanmiz. Al g'udra bu tomoq og'rig'i degani shuni anglatadi deyilgan. Ushbu so'z yo'talni qon bilan yo'talishni tomoqdan qon kelib yo'talishga nisbatan ham aytiladi. U shunday qismdan aytiladiki, tabiblar uni o'sha bodomcha simon bezlar bilan bog'laydi. O'shanda uning to'qimasi hattoki tilga ta'sir qiladi. Tilning orqa qismida joylashgan bo'ladi. O'shanga ham salbiy ta'sir qiladi. Mana shu haqida. Ushbu a'zolar tomoqning yuqori qismida joylashadi, og'iz bo'shlig'ida. Demak, tomoqqa o'tish, nafas yo'lini bosh qismida. Ayollar uni banatal azan deyishadi. Banatal azan degani qo'shtirnoq ichida dochiri ushi, quloqlarning qizlari deganini anglatar ekan. Ular odatda barmoqlari bilan o'shani bosadi, uni normal holatga keltirish uchun. Endi bu yerga izoh keltirsak, mana o'zimizda ham bor, ayniqsa qishloqlarda, mahallalarda bo'ladiki, yoshi katta bir onaxon, buvixonlar bo'ladiki, ularni shunday xalq tabobatidan yoki bo'lmasam shunaqa tabobatdan bilgan kishilar yoshligimizda eslaymiz, buvilarimiz, momolarimiz isitma qilgan, tomog'i og'rigan bolalarni tomog'ini bosib qo'yardi. Barmog'i bilan o'sha joyni bir bosib qo'yardi. Bola tez tuzalardi. Ammo mana davomida aytamiz, Rasululloh alayhissalom bundan qaytarganlar aslida o'sha bodomsimon, bodomchasimon bezlarni bosib davolashdan. Keyinchalik ham tibbiyot, mana an'anaviy tibbiyotda ham bu narsani joiz emas, bodomcha bezlari juda nozik bo'ladi deyildi. Shunday bo'lsa-da biz xalq tabobatida buni ko'ramiz hozirgacha. Endi o'zimni shaxsiy fikrim lozim bo'lsa aytamanki, uni ham me'yorda qilish mumkin bo'ladi, qachonki boshqa bir vositalar bo'lmasa, qus topilmasa va bunda nozik ehtiyot bo'lish kerak. Albatta, zamonaviy tibbiyotda bu narsa aytilgan, o'sha yiring ichkariga qonga so'rilib asorat bo'lib ketish ehtimoli bo'ladi, to'qimalarni orasiga yiring o'tib ketishi mumkin bosganda deydi. Demak, bunda ham bir me'yorda bosilsa tuzalish qiyin bo'lgan yosh bolalarni tez tuzalganini shaxsan o'zim ham ko'rganman, isitma tez qolganini, tezroq tuzalganini. Albatta, bu yerda o'sha mahorat kerak, shunchaki uni olib bosib tashlash kerak emas, yo bo'lmasam o'sha joyda mana biz bilamiz, lugol eritmasi bilan o'sha joyiga ishlov beramiz, yengilgina artib olamiz. Shundan keyin bemorda, bolada ancha sog'ayish kuzatiladi, isitma qoladi. Shunday qilib yengilgina surib olish mumkindir, balki uni ezib yomon holatga keltirgandan ko'ra. Undan ham yaxshi usul bu qustal hindiy, mana aytib turibmiz. Boshqa hadisga ko'ra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, tomoq bezlarini ezib bolalaringizni qiynamangizlar dedilar. Endi bu yerda boshqasi keltirilibdi. Bolalaringizni qiynamangizlar, ularning o'sha tilchasiga zarar yetkazib deb rus tilida tarjima qilingan holati kelgan. Uvula, uvula deb o'sha kichkina tepada yumshoq tanglayini ortida turgan tilchaga aytiladi. Mana shunday holatda bir rus tilida kelgan ekan. Attyagivaniem uvuli, o'shani demak bir tomonga tortib qo'yish. Abu Ubayda aytadilar, o'sha tilchani tortib qo'yish degan so'z o'sha ayollarga tegishli. Qachonki ular qo'llari bilan, barmoqlari bilan tomoqdagi tilchani surib qo'yadilar, bir joyga bir itarib qo'yadilar deganlar. Endi biz hozir aytdikki, boshqa
manbada ham kelgan, o'shani hozir esladim. Aynan o'sha bodom simon bezlarni nazarda tutilgan. Hozir bu yerda aynan tilcha haqida gap ketmoqda. Matnda Abu Bayda aytgan so'ziga ko'ra, bu o'sha kichkina tilcha. Lekin vallohu alam, bu yerda o'sha bodom simon bezlar, angina holatda bo'ladigan bezlarni bosish ham nazarda tutilgandir, boshqa hadislarda kelgan bo'lish kerak. Keyingi hadisda Zayd ibn Arqamdan keladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Qusti balih bahri, ya'ni o'sha morskoy kostus deyilgan rus tilida, shirin qustni plevrit holatlarida davolash uchun qo'llanglar deganlar. Plevrit, buni zotil jam ham deydi o'zbek tilida. Bu o'sha ko'krak qafasida o'pkani ustidan yopib turuvchi plevra qavati. O tashqi ichki qavatlarning o'rtasida ozgina suyuqligi bo'ladi. O'sha shamollash kuchli bo'lganda plevrit o'sha yerda suyuqlik yig'ilib, yallig'lanib ketadi. Mana shuni plevrit deymiz. Ba'zi kasalliklarda, sil kasalligida va shunga o'xshagan yallig'lanish bilan kechadigan jarayonlarda plevraga demak, yallig'lanish o'tsa plevrit hosil bo'ladi. Ular keyin chandiqlanishi mumkin, tortilishi mumkin. Mana shunda Rasululloh alayhissalom Qusti Bahriyni tavsiya qilmoqdalar. Hozirda mashhur bo'lgan ikki xil plevrit bor deb muallif o'zlari mana keltirmoqda. Haqiqiy plevrit, haqiqiy zotiljam. U issiq shamollashdan bo'ladi. O'sha uni qobig'i, plevra qobig'ini jarohatlaydi. Qovurg'a chiziqlari bo'ylab joylashgan pardani jarohatlaydi. Mana shunda biz haqiqiy plevritni nazarda tutamiz deydi. Va davomida psevdo plevrit. Psevdo degani yolg'on degani. Yolg'on zotiljam esa xuddi shunaqangi biqin, ya'ni ko'krakni o'sha yon tomondagi og'riqlar bilan xarakterlanadi. Shu bilan belgi beradi. Biroq u qorin bo'shlig'ining pastki qismida gaz, yel to'planishi sababidan bo'ladi dedi. Mana qarang, o'sha paytda o'sha plevritni yolg'on plevritdan ajratishni ko'rsatilmoqda. Yolg'on plevritda ham og'riq bo'ladi, ammo uning sababi plevraning yallig'lanishi emas, balki sabab boshqa. Asl sabab qorin bo'shlig'ida dam bo'lishi va tepaga qisish orqali o'sha ko'krak qafasdagi og'riq xuddi o'sha zotiljamdagi og'riqqa o'xshagan og'riq bo'ladi, lekin u plevrit emasligini bildiradi. Bu kabi og'riq uzoq muddat davom etadi deydi muallif. Haqiqiy plevritda esa o'tkir, keskin shunday og'riqlar bo'ladi va ular pristupsimon bir-bir bo'lib xuruj qilib o'tadi deydi. Haqiqiy plevritni davosi o'sha davo bobida keltirilgan diareya, ich surilishiga bag'ishlangan bo'limda keltirilgan deb, dori vositalari o'sha yerda o'tiladi deb aytib o'tganlar. Qustning foydalanishiga qaytsak deydi muallif. Shuni qayd qilish kerakki, aytish kerakki, bundan da yaxshi foydali vosita yo'qdir qustga. Qustdan yaxshi narsa yo'q, qachonki u o'sha qirg'ichdan o'tkazilgan va zaytun yog'i bilan aralashtirilgan va uni og'riqli bo'lgan sohaga surilsa yoki ichga qabul qilinsa, ichilsa. Qustdan da yaxshi dori vosita yo'q ekan. Masih aytadi deydilar, qust insonning ichki a'zolarini mustahkamlaydi. Meteorizm qorin dam bo'lishini ketkizadi. U plevritni o'sha zotiljam holatlarini davolashda yordam beradi. Mana ushbu so'z mana ichki a'zolarini mustahkamlab qorin dam bo'lishini yo'qotish deyilganda xayolimga yana qora sedana keldi. Qora sedanada ham immun tizimini ko'taruvchi, qorin dam bo'lishlarini ketkizuvchi xususiyati bor edi. Qusda ham xuddi shu xususiyatlar bor ekan. Ichki a'zolarni mustahkamlar ekan. Ayniqsa bu nafas yo'llari
plevritda ayniqsa davolashda tengi yo'q desak bo'lar ekan. Balkim, dedi muallif, Masih shuni aytish kerakki, eng kuchli yaxshi tabiblardan edi. U eng mashhur kishilardan biri edi tabobat borasida. U bir qancha tibbiyotga doir kitoblar yozgan Ibn al-Baytar o'zining Jamiul Kabir kitobida u vaqtda yozganlar deb keltiriladi. Mana shu bilan Qust bobi ham yakunlandi Tibbi Nabaviyda. Qust haqida gapirsak gap ko'p. Hozirda ham mana keng qo'llanildi. Mana ayniqsa koronavirus vaqtida ko'plarga juda foydasi tegdi. Biz uni tavsiyanomamizda ham qanday qo'llash kerakligini haqida ham so'z yuritdik. Uni demak qo'shimcha ma'lumotlarini turli boshqa kasalliklarda ham qo'llanilishini haqida imkon qadar keyingi manbalarda matn shaklida berishga harakat qilamiz. Shuning uchun bu yerda ko'p ma'lumotlarga to'xtalib o'tmaymiz. Boshqa bir manbalarda keladi, o'sha Imom Buxoriyning tib kitobi borasida burunga Qusti Hindi va Qusti Bahri tomdirish haqidagi bobi bor ekan. O'sha yerda hadislar keltirilgan. Ummu Qays Mihsondan aytadilarki, Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, mana shu hind yog'ochidan foydalaningiz, chunki unda 7 xil davo bor. Tomoq og'riganda uni tutatib hidlab, zotiljam bo'lganda og'izga qo'yib ichmoq mumkindir dedilar degan ma'lumot bor. Qust talqoni yoki damlamasini bemor og'zining bir chetiga qo'yish. Payg'ambar alayhissalom aytganlaridek, bu amal o'sha zotiljam va boshqa o'pka kasalliklarini davolashda qo'llaniladi. Va hokazo. Imkon qadar bu haqda ma'lumot berishga harakat qilamiz. O'sha kitobi tipda keltirilgan ma'lumotlar va boshqa o'sha yerda ehtimol qusning 7 davosi bular krem sifatida surish, suyuq holda ichish, kompress qo'yish, tutatqi, burunga tomizish, og'rigan joyga suyuq dorini qo'yish va og'izga qo'yishdir deb keltirilgan ma'lumotlar ham bor. Va hokazo. Bezgakka qarshi foydali hisoblanadi. Oshqozonni isitib, immunitetni mustahkamlaydi. Ich qotish, ich ketishi holatlarda, nifos davrida, mana tug'ishdan keyingi ayol kishining rahmidan qon kelish holatlarida foyda beradi. Ishtahani yaxshilaydi. Bolalar uchun qurtlarni tushirishda va hokazo. Ya'ni aytganimizdek, bu bir katta bir biz uchun bir ne'mat. Har tomonlama. Mana shu ma'lumotlar bilan cheklanamiz. Inshaalloh vaqtimiz ham bo'lib qopti. Yarim soatdan oshib. Alloh taolo xayrli qilsin. Keyingi darsda qasabi trostnik qamish haqida boshlaymiz. Keyin paxta va hokazo. Va qiziq mavzu ham bor ekan. Setnaya kapusta, gulkaram. Bu ham ajoyib mahsulotlardan. Qof harfini shu bilan yakunlaymiz keyingi darsda inshaalloh. Sog'omon bo'linglar. Fikr mulohazalaringiz bo'lsa kutib qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.